Allohni zikr qilsak, bizni qalbimiz pok bo'ladi. Ruhimiz tetik bo'ladi. Axloqimiz go'zallashadi, ibodatlarimiz qabul bo'ladi, savobi ko'payadi va hokazo, va hokazo. Faqat siz bilan bizni o'zimizga foyda bo'ladi. Allohni zikr qilishdagi buyuk baxt saodat yo'q. Allohni zikri butun xayr barakani sababchisi omili hisoblanadi. Allohni zikridan mahrum bo'lishdan ko'ra katta badbaxtlik yo'q. Alloh taolo marhamat qilib aytadi Qur'oni Karimning o'zida: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Parvardigor aytadiki, kim mani zikrimdan bosh tortsa, yuz o'girsa, mani zikrimni qilmasa, albatta va albatta unga tang tor maishat bo'ladi. Bu dunyodagi hayoti faqat torlikdan, badbaxtlikdan, shaqovatdan iborat bo'ladi. Allohni zikridan uzoqda bo'lganligi uchun. Bu dunyodagisi yetmaydi, balki oxiratda, deydi Alloh taolo, biz uni ko'r holida tiriltiramiz. Ko'r, har yoqqa o'zini uradi. Ko'rmaydi, chuqurlarga tushadi, chiqadi, jahannamning qariga yo'l oladi. Allohning zikri buyuk baxt dedik. Iymonning haqiqiy o'lchovi ham shu. Parvardigor olam marhamat qilib aytadi: "Innamal mu'minuna allazina idza zukirallohu wajilat qulubuhum va idza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan va ala rabbihim yatawakkalun." Shudur, shundan o'zga emas. Ta'kid aytaman, boshqa gap yo'q. Haqiqiy mu'minlar shunday kishilarki, agar Alloh zikr qilinsa, qalblari larzaga tushadi. Agar Allohning oyatlari ularga tilovat qilinsa, iymonlari ziyoda bo'ladi. Va robbilariga tavakkul qiladilar. Haqiqiy mu'min bo'lish uchun, Qur'onda ta'rif kelgan iymonli shaxs bo'lishi uchun ushbu oyatda uchta buyuk sifat zikr qilinmoqda. Bittasi, Alloh zikr qilinganda qalbi titroq bosadigan, larzaga tushadigan inson bo'lsa, ana shu haqiqiy mu'min. Allohning nomidan unga bir narsa aytildimi, darrov Allohning buyukligini, Allohning ulug'ligini his etadi butun vujudi bilan va larzaga tushadi va o'sha buyruqni qilishga o'tadi. Alloh mo'min bandalarini namozga buyurgan, namoz farzdir degan zikr kelsa, darhol namozga o'zini uradi. Allohning nomidan qanday buyruq aytilsa, shuni bajarishga qalbi larzaga tushgan holda shoshiladi va mana shu qilgan ishi mo'minligini alomatidir. Qachonki Qur'oni Karim Allohning kalomining oyatlari tilovat qilinsa, uni eshitib iymoni ziyoda bo'ladi va bu dunyodagi barcha ishlarida yolg'iz Allohning o'ziga suyangan holda ish tutadi. Mana shu uch buyuk sifatni avvalida, ro'yxatni boshida Allohning zikri kelyapti. Ana Allohning zikri qanchalik ulug' bir maqom ekanligini mana shundan ham bilib olsak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda: "Ya ayyuhallazina amanu uzkurulloha zikron kasiran va sabbihuhu bukratan va asila." Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar va unga ertayu kech tasbih aytinglar. U zotni poklab yodga olinglar, deydi Alloh taolo. Siz bilan biz iymon
ahli iymon bo'lgan kishilar demak Allohning amriga binoan Parvardigori olamni ko'p zikr qilishimiz kerak ekan. Juda ko'p zikr qilishimiz kerak ekan. Mashoyixlar zikran kathiran ko'p zikr qandoq bo'ladi desa har bir zikr qilinadigan lafzni 70 ming marta aytish bilan bo'ladi dedilar. Quruq til bilan valdirash emas. Tilini diliga qo'shib ishlatish. Tili aytgan har bir lafzini dili bilan tasdiqlash, qalbi bilan his etish, vujudi bilan yashash orqali bo'ladi. Başka bir ayette Allah Teala müminlerini sıfatlayıp aytadı. Ellezina yezkuruna Allaha qiyaman ve qu'udan ve ala junubihim ve yetefekkaruna fi halqis semawati vel ard. Rabbana ma halaqta hada batila. Müminler şunday kişiler ki Allah'ını tik turgan hallarida ham, oturgan hallarida ham, yan başlagan hallarida ham zikir qiladilar. Va osmon va yerlarni yaratilishi haqida tafakkur qiladilar. Tafakkurlarini so'ngida ey Robbimiz, sen bu narsalarni bekordan bekorga yaratganing yo'q, dedilar. Ana haqiqiy mu'min har bir holatida tik turibdimi, o'tiribdimi, yon boshlayaptimi, Allohning zikrini qilmoqli kerak. Allohning zikri hamma narsani barakotga, xayrga to'ldiradigan narsadir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam majlis qurdilar. Sahobai karomlar savol so'radilar. Ko'proq savollari eng yaxshi amal nima ekanligi to'g'risida so'rashdi. So'rovlar ko'paydi. Shunda bir joydari sahroviy arab o'zini sodda so'zlari bilan murojaat qildi. Allohning rasuli gap ko'payib ketdi. Qiladigan ishlarni ko'p zikr qilindi. Menga eng osonini, eng yaxshisini ayting dedi. Sodda odam. U shaharliklarning gaplari buncha tushunmayapti. Har xil gaplar bo'lyapti, savol-javob. Bu o'zichasiga, shu sahrochasiga oson bo'lsin, lekin eng zo'ri bo'lsin dedi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, qisqa qilib tiling Allohning zikri bilan doimo xul bo'lsin dedilar. O'shuncha savol-javobni bitta jumlaga joylab qo'ydilar. Haligi odam xursand bo'lib ketdi. Bu degani nima degani? Ya'ni tilingdan Allohning zikri tushmasin degani. Bandani zokir bo'lishi, Allohni zikr qilishi o'zining buyuk baxtidir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilingan hadisi qudusiyda Alloh taolo o'zi aytadi. Iza zakarani abdi fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Va iza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khayrin min mala'ihi. Alloh taolo aytadiki, agar bandam meni ichida o'zicha zikr qilsa, men ham uni ichimda o'zimcha zikr qilaman. Agar bandam meni ko'pchilikni, odamlarni ichida zikr qilsa, men uni ko'pchiligidan ko'ra yaxshi ko'pchilikni ichida uni zikr qilaman, ya'ni farishtalarning oldida.